Только gilamga, gilamga. Только gilamga, только gilamga. Sol, sol. Bizni to'yxonaga kelmadik-ku. Ha, to'y ertaga, bugun ujin qilaylik san bilan. Pulini beramiz, Shohruxxon seni yaxshi ko'ramiz. Shohruxxonmi? Sal shoshimanda shunga tegsam bo'lar ekan. E, bo'li qolanaqa. To'yi ertaga kim kiydirdi bunga oq ko'ylakni loy qiladi? Ha kim bu? Artistmi? Shohruxxon jinni. Ha kiyib kiyib shuni ham chaqirasan. Pul berdingmi bunga? Yaxshi. Voy bil. Ibi kayvon yanga. Ya, Shohruxxonmi? Aylanayım bolam. Anglar to'ylarga жетқазсын. Maylimi sizlarni ham anglar, anglar tortdim manglar. Mana qishloqdoshlar Shohruxxon akam bilan tualetdan chiqdik. Ha, Umuman shu kibri yerda yo'q. ham olasizlarmi? Shu yerda ham olasizlarmi? Ichkarida olish kerak. Ye, sal kibri bor ekanmi deyman. Sharmanda qilding odamni. Shartdan videoga olasanmi? Qara ichkarida videoga oldim. Qora gamash kiygan. Ha, qora ekan. Qora, qora. Shohruxxonni qo'liga suv qo'yapman, qaranglar. Shuning o'rnini Anvar Sanayev chaqirsang bo'ladi-ku. O'zing chaqirsin to'yingga, xo'p? Chaqiraman. E, sen to'yingga it ham kelmaydi. Shoha, televizordan ko'ra hayotda ancha chiroyli ekansiz. Sal shoshibman-da. To'y qol. Bir xil loy qilasan. Shohruxjon, mana shu yerda yotasan. Mana bu yerda kim yotadi? Bu yoqda mehmonlar yotadi. Nima san deb hamma ko'chada yotsinmi? Yot Shohruxjon. Olayman, yot. Tak, Shohruxxon yoniga kim yotadi? Yonida yotish 200 ming. Bo'ldi. 200 mingmi? 50 ming bersam bo'lmaydimi? 50 mingga xurragini ham bermaysan ukajon. 75 ming pulim bor edi. Ha, bo'pti, oyoq tomonda yotasan. Davay, kir, kir, kir. Manda karta edi. Karta bilan borib Mirjalol Ne'matov bilan yotasan. Bo'y qol. Короче, men ketdim bu yerdan. E, to'yingga ham. Nima bo'lyapti? Shohruxxon, Men bir to'g'ri. kunga to'yga kelganman. Bilaman Shohruxxon. Bizning maqsadimiz E, san bilan qo'ysin. ujin qilib, san bilan yaqindan tanishish edi. Ketma Shohruxxon. Aka, men bilan ujin qilmoqchi bo'lsangiz, Mobius kompaniyasini 5-yanvargacha Mazda yangi yil tarifiga ulanib, men bilan o'sha ujinni yutib olsangiz bo'ladi-yu. Yo, shunday qilsa bo'ladimi? U tarifni ichida yana nima bor? Cheksiz qo'ng'iroq va megabaytlar. O zo'r ekan-ku. Men ketdim. E, to'xta Shohruxxon, bitta iltimosimiz bor. Shu kichkina bizneschamiz bor, kolbasa ishlab chiqaramiz. Shuni reklama qilib ber. Shu bilan qutulamanmi? Ha, keyin ketasan. Ol, Abdulla akamning kolbasalari zo'r. O'rtoqlar, Abdulla akamning kolbasalari juda zo'r. Tatib ko'ring. Ay, молодец, молодец. To'xta, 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 hozir bir minut. Allo. O'lgan mol. 3 kun bo'pti, kolbasa qo'shsak bo'ladi. Amiz. Ey, nima deyapsiz? Videoni o'chiring, nimalar qo'shib tashlagansiz buni ichiga? E, nima o'chiraman? Nima o'chiraman? Baribir sen meni kolbasamni yemaysan-ku. Sen baribir shaharda sifatli kolbasa yeysan. Yeysanmi menikini? Ha, kolbasa.